Yana keldi, qarang. Shunaqa ham kelishgan odam bo'ladimi, ya? Eh, qo'ysangchi, o'tgan safar aytdim o'zangga. Bunaqa odamlar senga qaramaydi. Nimaga? Xabaringiz bo'lsa, mana shu siz turgan joy mana shu odamniki bo'ladi. Nima qilibdi? Meni boshqa qizlardan kam joyim bormi? Ha? Nima? Bo'ying kalta. Hazillashdim. Qarab turing, mana shu odamni uriyman. Qaysi zamonda qiz bola o'g'il bolani o'rabdi? 21-asrda qizlar bolalarni o'rayapti. Undan ko'ra sen atrofingdagilarga qara. Oshpaz Abdurahmon akaga qaragin. Qorni katta bo'lsa ham ko'ngli nozik. Mana shu yigitni o'rayman. Qanaqa qilib o'raysan? Siz yordam berasiz. Man? Ha? Nima, har doim yordam so'rab yurmanmi sizdan? Qanaqa qilib yordam beraman? Aytaman, klient keldi. Ha, nima deysan? Endi siz menga maslahat berasiz. Maslahat? Qanaqa maslahat? Hozirgi bolalarga qanaqa qizlar yoqadi? Ha. Hozirgi bolalarga negr qizlar yoqadi. Qop-qora bo'lsa. Hazillashmang. Hazillashdim. Ha, qara, hozirgi bolalargachi qo'pol qizlar yoqadi-da. Такой ovqat yeganda qilib chapillatib yesa, ana kulganda ham ha qilib og'zidan tupuklari sachrab ketsa, mana shunaqa qizlar yoqadi. Men sizdan серьёзно so'rayapman. Man ham серьёзно aytyapman. E, san bilasanmi, manmi? Men ja endi sal bo'rttirib aytdim. Но, hozirgi bolalarga shu sal qo'polroq bo'lsa, shunaqa qizlar yoqadi, qo'polroq qizlar yoqadi. Rahmat. Qalaysiz? Mani ismim Zarnigor. Shu yerda ishchiman. Siz ishchingizman, to'g'risi. Hech ko'zingiz tushganmi mani ish qilayotganimda? Ko'zingiz tushmagan bo'lishi ham mumkin emas. O'zi ko'zga ko'rimli qiz bo'lsam. Nimaga gapirmayapsiz? Gapiring, voy jim o'tirmang. Men o'zi shunaqa hamma bilan kelishib ketadigan ochiq ko'ngil qizman-da. Menga qarang, yaxshi qiz. Ismingiz nima dedingiz? Zarnigor. Zarnigor. Men bu yerda kimman? Boshlig'imizsiz-ku. Men nima qilyapman? Ishlayapsiz? Siz bu yerda kimsiz? Men ishchingizman. Siz nima qilyapsiz? Basharingiz qursin sizni. Ha, nima qildim men senga? Nima menga g'alati-g'alati maslahatlar bergansiz? Ha, hech narsa qilmaydi. Ishdan haydab yuboradi endi meni. Haydamaydi, xavotir olma. Boshqa tuzukroq narsa aytish kerak edi. Ha, biror narsa o'ylab topamiz. Oh. Zo'r narsa keldi.